Qani, chiq. Demak, hurlarni Birlashgan Arab Amirliklaridan olib kelamiz. Shunaqami? Men arablar bilan anchadan beri savdo qilaman. Ular hali biron marta adashgani Wacha yo'q. chiroq bo'lyapti, oppoqqina bo'ladi. Yoki boshqa Wacha taklif chiroq, bormi mana sizda, chiroyli Sanjar? oppoqqina bo'ladi. Aytib o'tiribman. Ha, endi siz necha yillardan beri shu savdo ichidasiz. Biz endi kirib keldik. Yotib qolmay. Menga eng muhimi tajriba va ishonch. Shuni o'zi yetarli deb o'ylayman. Mayli, boshlagan ishimizni barorini bersam. Aytganingiz kelsin. Ana, menikiga kelishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizim, oldimga kel. Bu meni qizim. Ismi Madina. Amakingga salom bermaysanmi, qizim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Katta qiz bo'ling. Qizim, oyingni oldiga borib o'tirib tur, xo'p? Unda qachon yuborishni xabarini beramiz, Sanjar. Arab tilini bilasiz-a? Yo'q, ingliz tili va rus tilini yaxshi bilaman. Mayli, amallaymiz. Unda xabaringizni kutaman. Men bora qolay. Bo'pti. Mayli, ko'rganimdan xursandman. Men ham xursandman. Xo'p. Suhrob kuzatib qo'y. Rahmat. Sen bu yoqqa kel. Kim bilan qochgan ekan? Shu faqat Madina bilan. Yana qishlog'iga ketmoqchi bo'ldimi? Menimcha shunday. Mayli. Bo'lmasam qishlog'iga ketkazamiz. Mayli, boraver. Xo'p. Eh, Nasima, Nasima. Qayerga ketmoqchi bo'lding? Ha? Men seni eringman.